Hay bozorlikni ro'yxatini oldingmi? Oldim, kartoshka, piyoz, go'sht. O'zlaringizga nimadir kerak bo'lsa ro'yxat tashanglar. Mana o'zi ozgina ro'yxat. Ko'p bitta kartoshka olaman, tamom. Ishga ham kech qolmay. To'xtang. Bo'ynimga bir uzukcha, qo'limga bir sipochkacha olib bermaysizmi komplekt qilib? Nima? Men sizni maqtab yuraman, qarindoshlar shedraydi. Rahmat, kerak emas. Kerak bo'lsa paskуда deb yomonlar. Lekin bular birazga pul so'raman, tushunding? O'zi 27 milliongina ekan. Ha, yo'q, o'zi kamgina ekan. Ana shularni mana olsak, anaqa 7 ortadi. Yaxshimisiz? Yarmini so'mga payvand qilgan ekanda. To'ydan beri menga umuman e'tibor bermay qo'ydingiz. Senga to'ydan oldin ham e'tibor qilmagan ekanman. Agar shunayligini bilsam, vosh uylanmasdim. To'ydan keyin bor yo'q 22 ta ko'ylak olib beribsiz. To'yimizga o'zi bir oy bo'ldi-ku. Bo'ldi, masalan, hozir ana shu tangalarni o'tamiz. Anasi keyingi yilga o'sib chiqadi. Singlim bolali bo'ldi. Kuyovga bitta Matiz javob ber endi suyunchisiga. Akamning ishi yurishmayapti, bitta Matiz javob bering, kiraqlaydilar. Ayollarning xayoliga erkaklar ana shunday pul topadi-da. Pul topadi. 5 ming supursak, hamma problemalar tugaydi. Yana ozgina yig'sam Matizga yetadi. Hurmatli ayollar, erlaringizdan, o'g'illaringizdan bular bo'lmasga pul so'ramanglar. Ana shunaqa jinni bo'lib qoladi.